Sening har bir amaling, nazaring, yozgan yoki o'qigan har bir narsang kimdir kitobidagi yozuvlardan rozi emasligini, u bularni qilmaganini aytadi. Shunda uning tana a'zolari tilga kirib gapirishadi. Qo'llari va oyoqlari, ko'zlari va quloqlari tilga kirib, ular qilgan har bir narsani, ko'rgan va eshitgan har bir narsalarni aytib berishadi. Ular unga qarshi guvohlik berishadi. Va inson aytadigan birinchi narsa bu o'zining a'zolariga la'nat aytish bo'ladi. Va axir men sizlarni do'zaxdan saqlab qolmoqchi edim-ku deydi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilar. Do'zaxga 1000 yil o't qo'yildi. U qip-qizil bo'ldi. So'ngra unga yana 1000 yil o't qo'yildi. U oppoq bo'ldi. So'ngra unga yana 1000 yil o't qo'yildi. U qop-qora bo'ldi. U qop-qora zulmat kabidir. Alloh taolo aytadiki: "So'ngra albatta sizlar, ey qayta tirilishni yolg'on deguvchi gumrohlar, shak shubhasiz jahannamning o'rtasida o'sadigan zaqqum daraxtidan yeguvchi, undan qorinlaringizni to'ldirguvchidirsizlar. So'ng uning ustiga qaynoq suvdan ichguvchi, ichganda ham tashna, to'ymas tuyalar kabi ichguvchidirsizlar. Darhaqiqat, u do'zax qarida o'sadigan bir daraxtdir. Uning butoqlaridagi mevalari xunuklikda xuddi shaytonlarning boshlariga o'xshar. Bas ular, ya'ni do'zaxiylar, albatta undan yeb, qorinlarini to'ldirguvchidirlar. So'ngra albatta ular uchun uning zaqqum mevalarining ustiga qaynoq suvdan aralashtirilur. Ya'ni ularga majburan qaynayotgan suv ichirilur. So'ngra albatta ularning yana qaytadan do'zaxga qaytishlari bordir. Ya'ni qaynoq suv ularning butun ichki a'zolarini kuydirib bitgandan so'ng, endi do'zax o'ti ularning badanlarini kuydirur. Ular qizigan do'zaxga kirur, qaynab turgan buloqdan sug'orilur. Uning, ya'ni har bir kofir kimsaning oldida jahannam bordir. Jahannamda unga yiringli suvdan berilganda, uni yutmoqchi bo'ladi-yu, tomog'idan o'tkaza olmaydi. Unga har tomondan o'lim keladi-yu, u o'la olmaydi. Agar ular tashnalik shiddatiga chidolmay suv so'rasalar, ularga eritilgan, dog'langan yog' kabi yuzlarini kuydiruvchi suv berilur. Naqadar yomon ichimlik u, naqadar yomon joy u. Ibn Abbos payg'ambarimiz alayhisalomdan shunday deganlarini rivoyat qiladi. Agar dunyo dengizlariga zaqqumning bir tomchisi to'kilsa, dunyo ahlining butun hayotini buzadi. Bir tomchisi shunchalik bo'lsa, tavomi zaqqum bo'lgan kishining holini kecharkan. Anas radhiyallohu anhu aytadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shunday dedilar: Alloh sizlarga targ'ib etgan narsalarga rag'bat qiling. Alloh sizlarni qo'rqitgan narsaning azobidan, jazosidan, jahannamdan saqlaning. Agar siz yashayotgan bu dunyoga jannatdan bir parcha tushsa, hayotingiz nihoyatda go'zal va ko'rkam bo'lib ketardi. Agar unga do'zaxdan bir parcha tushsa, butun hayotingiz bulg'angan bo'lardi. U kunda odamlar bir-birlarini ayblashadi va Allohdan bir-birlariga azobni kuchaytirishni so'rashadi. Ular aytishadi: "Ey Robbimiz, ular bizni zalolatga yetakladilar. Ularning olovdagi azoblarini ko'paytirgin. Ular falonchilar bizni zalolatga ketkazdi" deyshadi. Va shayton ularni yomonliklarga yetaklaganini ro'kach qilishadi. Shunda iblis aytadi: "Dar haqiqat Allohning va'dasi haq edi. Men esa sizlarga va'da berdim, lekin va'damda turmadim. Sizlarning ustingizdan mening hech qanday hukmronligim yo'q edi. Men shunchaki sizlarni chaqirdim, sizlar esa menga ergashdinglar. Shuning uchun bugun meni malomat qilmanglar, balki o'zingizni malomat qiling. Men bugun sizlarga yordam bera olmayman. Sizlar ham menga bugun yordam bera olmaysizlar."